Lavash centerdamiz. Chorsu Sumaladagi. Nima deyapti Lavash, diling? Sog'inganim. Души gapir. Yuradi. Sog'ingan edim. Lavash o'zi yarim terdim, bugun kattasini yeyordim. Ikkita yeding a? Voy voy voy, man qarang, mana. O'zi ikkita Ikkita, qo'lim. ikkita. От души yolg'on emas mana. Man ichiga bilmadim, mengacha tam nimadir qo'shilgan lekin bor. Yo'q, o'sha. O'shami? O'sha. Boshqacha, вообще endi. Yirtqich. Gap yo'q lekin. Man bunaqa ekan, astiga. Akangga gapim. Kelaylik mana. Yuradi, ana так reklama emas, diling. Reklamacha yeyolmaymiz, qanaqa qilib, maza qilib. Biz Toshkentda polni yeb o'tiramiz, a? Lavash center номер один. Akayam, so'kabi bo'linglar. Shu orqasidan mana фри ham bor. Tatib ko'rasan, xudo xohlasa. Фри ham yancha qilganmiz. O'zi yangi kartoshka. Bitta.